o'zimizni O'zbekistonda bo'lgan voqea butun masjidlarimizda domlalarimiz ham buni ma'ruza qilishdi, ibrat bo'lsin deb. Nima uchun ibrat bo'lsin deydi? Bo'lgan voqea bo'lgan uchun. Bir otaxon 7 marta hajga borib keldilar. 5 mahal namozni kanda qilmay o'qir keldi. Kechalari bir kun ham qoldirmay tahajjud o'qir keldi. 5 ta o'g'illi eng kenjasi uyda qolgan. Otadan xabar olgani qarasa, otani chirog'i kechasi 2 da ham, 3 da ham yoqib turadi. Sekin oynadan borib, otam tuzumiklar, yaxshimikilar deb xabar olsa, ota tahajjud o'qiyotgan bo'ladi. Sekingina kiradi, o'g'il yana yotadi. Lekin ota kunlardan biri vafot etadilar-yu, butun tumonatni yig'iladi-yu, qabrda go'r qazilmaydi. 7 marta hajga borib kelganlar, 5 mahal namozni kanda qilmay o'qinglar, tahajjudni qoldirmay tahajjudni o'qinglar, ro'zani tutganlar, hammasini qilganlar, zakotni berganlar. Lekin qabr ko'lanmasa o'sha insonga. Nima deb o'ylaysiz? Aka-uka bilan urush. Ana endi aka-uka bilan urushmagan, bir deval qo'shni, yon qo'shni, jon qo'shni bilan gaplashmas ekanlar. 7 marta hajga borib kelganlarida, qo'shni hajiz muborak bo'lsin qo'shnidan chiqqanlarida hamma bilan assalomu alaykum deb quchoqlashib ko'rishgan otaxon hali qo'shnining oldiga kelganda salomga ham ali olmasdan yuzi o'girib boshqasi bilan ko'chib ketgan ekan. Haligi qo'shni janozada qatnashib turibdi. Kenji o'g'il bilarkan o'sha qo'shni bilan gaplashmasliklarini. Kenji o'g'il shunda hamma o'g'illarni chaqirishdi, jiyanlarni chaqirishdi qabr ko'lashishga. 7 ko'lab ko'rishyapti, 7 ko'lab ko'rishyapti, qabr ko'lanmayapti. Shunda domla chaqirib kimdandir xapamilar, kimdir xapami deb o'g'illarni chaqirganda kenji o'g'il bilarkan o'sha janozada qatnashyapti, jon qo'shni. Shunda oyoqlariga yiqilib kenji o'g'il, "Jon, amakijon, otamni kechiring. Qabr ko'lanmayapti. Siz kechirmasangiz qabr ko'lanmaydi. Otamni kechiring, jon amakijon" deganda, "Ey bolajonim, o'rningdan tur, otangni men allaqachon kechirganman. Alloh kechirsin otangni. Oxirgi hajdan kelganda ham yig'lab ichlarim og'rib chiqib keldi. Nahotki qo'shnim arzimagan narsaga arazlagan u 7 marta hajga borib kelib, shu oxirgi borib kelganda ham chiqqanimda salomimga ali olmay yuzini shunday teskari o'girganda, nahotki hajga borib kelsa ham meni kechirmay, nahotki kibrli ketmadi Alloh deb ichim yig'lab uyimga chiqqanman. O'shandan ichim yig'laydi. Lekin Allohga duo qilaman. Men otangni allaqachon kechirganman. Lekin otang meni salomlarimga ali olmagan. Bu kibr kimga? Egam-ku. To'g'rimi? Biza bandamiz u. Ana shunda onalarini qabrini topib, ana o'shanga zo'rg'a ko'mishgan ekan va o'sha domla hammaga gapirganlar. Ibrat bo'lsin azizlarim. Men hajlarga 100 marta borib kelmaysizmi? Umralarga borib kelmaysizmi? 5 mahal namozni qoldirmay vaqtida o'qimaysizmi? Ro'zalarni vaqtida tutmaysizmi? Zakotlarni berib yetimni boshini silamaysizmi? Lekin bir insonni kechirmaydigan bo'lsangiz, hammasi bir teng ekan. To'g'rimi? O'shaning uchun azizlarim, Alloh kechirgan bandasini kechirar ekan, kechirimli bo'laylik. Bu muborak Rajab oylarida hozir kimdan xafa bo'lsangiz ham ichingizda ya Robbi, falonchi qalbimni ortuvdi. O'zingni rizoligi uchun kechirdim deng. Inson o'zini o'zi kasal qiladi, qalbini yara qiladi o'zini o'zi. Keyin kasallik chiqadi, yurak og'riq, hamma kasallik shundan chiqadi. Bu qalbini zaharlab, gina saqlashdan bo'ladi.